Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Yer Resurslari, Geodeziya, Kartografiya va Davlat Kadastri Davlat Qo'mitasi barcha yurtdoshlarimizga sog'lik va salomatlik tilaydi. Karantin davrida qo'mitamizga fuqarolarimiz hamda tadbirkorlarimizdan ko'plab savollar kelib tushmoqda. Bugun mana shu savollarning eng dolzarb va barcha uchun birdek foydali bo'lganlariga javob berib o'tamiz. Dastlab. Kadastr pasportini shakllantirganlik uchun nega har xil to'lov qilinadi? Buning sababi nimada? Kadastr pasportini shakllantirganlik uchun to'lov miqdori O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2014-yil 10-iyuldagi 186-son qarori asosida ko'chmas mulk obyektining umumiy maydonidan kelib chiqib hisoblanadi. Bunda ko'chmas mulkning umumiy maydoni o'zgarsa, kadastr narxini o'zgarishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mazkur qarorning birinchi ilovasiga muvofiq, birinchi, ko'chmas mulk obyektlarining noturar bino va inshootlarga oid qismiga kadastr pasportini tayyorlash va kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish. Ikkinchi, ko'chmas mulk obyektlarining turar joy fondiga oid qismiga kadastr pasportini tayyorlash va kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish. 3. Yer uchastkalariga kadastr pasportini tayyorlash va kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish. 4. Ko'chmas mulk obyektiga bo'lgan huquqlar va ular bo'yicha tuzilgan bitimlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish. 5. Ko'chmas mulk obyektlariga manzillar berish va ularni o'zgartirish va mavjudligini bekor qilish bo'yicha xizmatlarning narxlari maydonlar misolida ko'rsatib o'tilgan. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Men 2020-yilda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutining bakalavr bosqichini tamomladim. Pandemiya sabab karantin davrida ish topishga qiynalyapman. Hozirda ish qidirmoqdaman. Yo'nalishim geodeziya, kartografiya va kadastr debdilar. Davyer Geodes Kadastr qo'mitamizning hududiy boshqarmalari hamda korxona va tashkilotlarida bugungi kunda 170 ta bo'sh ish o'rinlari mavjud. Biz bu bo'yicha e'lonlar ham berganmiz. Mana shu 170 ta bo'sh ish o'rnining 31 tasi boshqaruv xodimlari, 120 tasi ishlab chiqarish va 19 tasi yordamchi xodimlar hisoblanadi. Agarda mana shu bizning idoralarimizga bevosita ishga kirish niyatida bo'ladigan yoshlarimiz, xususan mana shu yigitimiz ham bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Buning uchun masofadan, ya'ni tashkilotlarga kelmasdan elektron pochta manzillari orqali o'zingizni ma'lumotnomalaringizni jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Elektron pochtalarimiz 1101@ygk.uz hamda 1601@ygk.uz. Bugungi kunga qadar bizga 107 ta ma'lumotnomalar kelib tushgan va albatta ularni barchasini tanlov asosida ishga qabul qilish ko'rib chiqiladi. Navbatdagi savol. Bobomdan qolgan 1 gektar 50 sotiq yer bor. Shu yerni kadastr qilib nomimga o'tkazsam bo'ladimi? Buning uchun qanday hujjatlar kerak? Birinchi navbatda ushbu savolni yo'llagan savolning egasiga aytmoqchi edik. Yer qanday maqsadda sizning bobongizga berilganini aniqlab olishimiz kerak. Sababi 1 gektar 50 sotiq yer bo'ladigan bo'lsa, bu albatta ko'p ehtimoli bilan vaqtinchalik 30 yil yoki bo'lmasam 50 yil muddatga foydalanishga berilgan bo'lishi mumkin va albatta bu o'shani aniqlik kiritib olganimizdan keyin, ya'ni qanday maqsadda berilganiga aniqlik kiritib olingandan keyin Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 29-dekabrdagi 1060 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomda keltirilgan talablar bo'yicha demak hujjatlarni rasmiylashtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savolimiz. Kadastr uchun ariza topshirgandim, biroq muddati o'tib ketdi. Bu vaziyatda kimga murojaat qilsam bo'ladi? Kadastr xizmatlarini ko'rsatishda belgilangan muddatlarning buzilishi yoki arizaga
asosli javob berilmaganligi hollarida davlat geodezik kadastr qo'mitasining ishonch raqami 1097 ga murojaat qilishingiz mumkin. Bundan tashqari biz yaqinda yangi Telegram bot kanalini ishga tushirdik. Bu qo'mita raisining Telegram bot kanali bo'lib, to'g'ridan-to'g'ri barcha murojaatlar qisqa muddatlarda o'zining mantiqiy yakuniga yetkazib berilmoqda. Bu Telegram botning manzili kuchukcha YGK uzbot deb nomlanadi. Marhamat, agarda sizda shu shikoyatingiz, murojaatingiz yoki bo'lmasa, mana shunday ariza buzilish holatlari mavjudligi bo'lsa, bizga murojaat qiling, qisqa muddatlarda ko'rib chiqamiz. Navbatdagi savol. Tog'li hududda yashayman. 60 sotix qarovsiz lalmi yer bor. Men shu yerga maishiy xizmat ko'rsatish shaxobchalarini qurmoqchiman. Bu borada qonuniy ruxsat olishim uchun nima qilishim kerak? Hozirgi kunda respublikamiz miqyosida e-kadastr uz portali ishlab turibdi. Ushbu portalda bugungi kunda 18329 ta yer uchastkalari, ya'ni bo'sh yer uchastkalari to'g'risidagi ma'lumotlar bor. Bu butun respublikamizni qamrab olgan. Birinchi navbatda sizga taklifimiz shunday bo'ladiki, siz mana shu portalga kirib, o'zingizga ma'qul bo'lgan yer maydonini tanlab oling va uni auksionga chiqarish bo'yicha o'z takliflaringizni berishingiz mumkin. Agarda siz mana shu o'zingiz aytib o'tgan 60 sotix qarovsiz lalmi yerni auksionga chiqarmoqchi bo'lsangiz, bevosita mana shu portaldan foydalangan holda ana o'sha koordinatalarni belgilab, kerakli nuqtalarni belgilab, ushbu yer maydonini auksionga chiqarib berish bo'yicha ham taklifingizni va o'zingizning o'sha loyihangizni kiritishingiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi savol. Qishloq xo'jaligi yerlarida yengil konstruksiyali infratuzilma obyektlarini qurish uchun yer kerak. Qayerga murojaat qilay? Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 21 fevraldagi 167 sonli qarori bilan tadbirkorlik subyektlari o'zlariga ajratilgan yer uchastkalarida meva-sabzavot mahsulotlarini bevosita ularni yetishtirish joylarida sug'orish, tayyorlash va saqlash bo'yicha yengil konstruksiyali infratuzilma obyektlarini, shuningdek, yengil konstruksiyali issiqxonalar qurish uchun yer uchastkasi ajratish tartibi belgilab berilgan. Unda yengil konstruksiyali obyektlar hamda yengil konstruksiyali issiqxonalar uchun birinchi navbatda tadbirkorlik subyektiga ajratilgan yerlardagi qishloq xo'jaligida foydalanilmaydigan yerlardan beriladi deb ko'rsatilgan. Ajratib berish tartibi 9 bosqichda amalga oshiriladi. Tadbirkorlik subyektlari yer uchastkasiga yengil konstruksiyali obyektlar hamda yengil konstruksiyali issiqxonalar qurish uchun arizani shaxsan yoki elektron pochta orqali tuman shahar hokimliklariga beradilar. Keyingi savol. Uy joyning kadastr hujjatini rasmiylashtirish uchun qancha vaqt kerak bo'ladi? Kadastr pasportini tayyorlash obyektning murakkabligiga qarab quyidagi muddatlarda amalga oshiriladi. Ko'chmas mulk obyektlarining turar joyga oid qismi bo'yicha. Ko'p kvartirali uylarda. Demak, kvartira 5 ish kunigacha. Yakka tartibdagi uy joylar, dala hovlilarda 7 ish kunigacha. Ko'chmas mulk obyektlarining noturar joyga oid qismi bo'yicha. Umumiy maydoni 100 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 7 ish kungacha, umumiy maydoni 100 kvadrat metrdan 1000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk, demak 10 ish kungacha, umumiy maydoni 1000 kvadratdan 5000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 15 kungacha, umumiy maydoni 5000 kvadratdan 15000 kvadrat metrgacha bo'lgan ko'chmas mulk 20 ish kungacha, umumiy maydoni 15000 kvadratdan 50000 kvadratgacha bo'lgan ko'chmas mulk 25 ish kunigacha va umumiy maydoni 50000 kvadrat metrdan ortiq bo'lgan ko'chmas mulk 30 ish kunigacha amalga oshirib berilishi belgilangan. Navbatdagi savolimiz. Tadbirkorman. So'nggi paytlarda kadastr hamda yer masalalari bo'yicha ko'plab muammolarga duch kelmoqdaman. Shunga malakali mutaxassislardan qanday qilib huquqiy maslahat olsam bo'ladi? Bugungi kunda qo'mitamiz tomonidan har hafta
ikki marotaba maxsus video webinarlar tashkil etilmoqda. Bunda bevosita qo'mita markaziy apparatining boshqarma hamda bo'lim boshliqlari fuqarolarımız hamda tadbirkorlarımız bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilib, ularning savollari va qiynayotgan muammolariga yechim topib berishmoqda. Siz ham mana shu video webinarda qatnashishingiz va o'zingizni qiynayotgan muammo yoki savollaringiz bilan murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu webinarlarning bo'lib o'tish vaqtlarini biz qo'mitaning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarida doimiy berib boramiz. Demak, o'sha saytimiz yoki Telegram, Facebook sahifalarimizdan vaqtlarini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi savol. Kadastr hujjatlarimni yo'qotib qo'ydim. Qayta tiklash uchun nima qilishim kerak? Buning uchun qo'shimcha haq to'laymanmi? Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 24-iyuldagi 623 sonli qaroriga asosan, agarda siz kadastr hujjatingizni yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, birinchi navbatda davlat xizmatlari markazlari orqali yoki bo'lmasam, hozirgi kunda karantin davrida interaktiv davlat xizmatlari portali orqali my.gov.uz murojaat qilishingiz mumkin. Sizning murojaatingiz o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqiladi va sizga kadastr pasportining o'sha nusxasi tayyorlanishining narxi ko'chmas mulk obyekti ko'rsatkichlari o'zgarmasdan xizmatlar umumiy qiymatining 50% ni tashkil etadi. Ushbu to'lovni qilishingiz va kadastr hujjatingizni qayta tiklab olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savol. 2019-yil dekabr oyida kadastr hujjati qildirganman. Toifasini o'zgartirsam yoki oldi-sotdi qilsam yana kadastr to'lovi qilamanmi yoki yo'q? Ko'chmas mulk obyektining toifasi o'zgarsa, ya'ni noturar tipdan turar toifaga o'tkazilsa yoki buning aksi bo'ladigan bo'lsa, kadastr pasportini qayta rasmiylashtirish uchun to'lov amalga oshiriladi, biroq huquqni ro'yxatdan o'tkazish uchun to'lov qilinmaydi. Agarda ko'chmas mulk obyekti hech qanday o'zgarishlarsiz, o'zgarishlar qilinmagan holda sotiladigan, ya'ni mulkdori o'zgaradigan bo'lsa, bunaqangi hollarda kadastr pasportini qayta rasmiylashtirish talab etilmaydi. Faqat huquqni yangi mulkdor nomiga ro'yxatdan o'tkazish kifoya. Keyingi savol. Kadastr xodimlari uyning planini chizib bergani uchun pul talab qilishga haqlimi? Haqiqatan juda ham dolzarb savol. Biz yuqorida siz bilan demak keltirib o'tdik. Ya'ni Vazirlar Mahkamasining 2014-yil 10-iyuldagi 186 sonli qarori mavjud. Ana o'sha qaror talablari asosida ko'chmas mulkni tayyorlash va uni to'lovlari amalga oshiriladi. Bundan tashqari kadastr planini chizganligi uchun hech qanday to'lov nazarda tutilmagan. Bizda hozircha shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.